Hurmatli retrit ishtirokchilarimiz, bugungi tongi pullarga ochilish, dengiz bo'yidagi sohildagi pullarga ochilish jonli meditatsiyamizni sizlar bilan boshlaymiz. Hozir hammamiz butun tanamizni bo'sh qo'yib, ko'zlarimiz yumuq holda. Barcha diqqatimizni Kaspiy dengiz shovqiniga, ovoziga qaratamiz. Burnumuzdan chuqur nafas olamiz. Nafas chiqaramiz. Yana burnumuzdan chuqur nafas olib, nafasni o'pkaga to'playmiz. Yana chiqaramiz. Yana nafas olamiz. Chuqur nafas olganimizda barcha bizni salbiy fikrlarimiz to'xtashiga, ongimiz tozalanishiga, bütün tanamızını relax holatiga keltirishga urinamiz. Yana nafas olamiz. Yana nafas chiqaramiz. Har bir nafas olayotganingizda sizni ongingizda barcha salbiy fikrlar, emotsiyalar tanadan tozalanadi. Diqqatimizni shovqinli dengizga qaratamiz. Faqat dengizning ovozini eshitishga harakat qilamiz. Tasavvur qiling, sizga kosmosdan yorug' energiya, ya'ni oppoq nur boshimizdan 7-chi chakramizdan umurtqa pog'onamiz orqali yerni tubiga sizni yerni markaziga, yerni yadrosiga ulanib, soat strelkasi bo'yicha 7 marta xuddi shu nur kundalini energiyasidan kuchayayotganini, quvvat olayotganini his qilamiz, tasavvur qilamiz. 1 2 3 4 5 6 7 Yerni yadrosidan bu nur bütün yerni ona zamin energiyasini yana bizni umurtqa pog'onamizdan yuqoriga ko'tarilib, bizni tanamizni barcha kasalliklardan DNK darajasida, genetik darajasida shifolayotganini va ona zaminni bitmas tuganmas quvvatiga ulanganimizni his qilamiz. Bizni tanamiz juda ham katta ona zamin quvvatiga ulandi. Endi esa dengiz shovqinlari, yengil shamol bizni tanamizni butun kasalliklardan, kasallik ongidan, qashoqlik dasturlaridan poklayotganini his qilamiz. Tasavvur qiling, bizni hayotimizda mo'l ko'lchilik, to'kin sochinlik, pullar cheksiz, Kaspiy dengiz to'lqinlari qanchalik cheksiz shovqinli bo'lsa, bizni hayotimizga ham pullar xuddi shunday cheksiz, cheksiz shiddatli ravishda kirib kelayotganini his qilamiz. To'lqinlar qanchalik shiddatli bo'lsa, bizni hayotimizga kirib kelayotgan pullar ham xuddi shunday shiddatli ravishda kirib kelmoqda. Sohildagi chig'anoqlar qanchalik ko'p, sohildagi qumlar qanchalik ko'p bo'lsa, bizning hayotimizda pullar, bizning hayotimizdagi klientlar, mijozlar, mahsulotlarimizni xuddi shunday tarzda juda ham ko'p katta miqdordagi pullarga, eng baland pullarga sotib olmoqda. Sohildagi chig'anoqlar qanchalik mo'l ko'l bo'lsa, bizning hayotimizga kelayotgan baraka, to'kin sochinlik xuddi shunday mo'l ko'l.
şamol qanchalik mayin, qanchalik tez esayotgan bo'lsa, bizni ishlarimiz, omadimiz, ayollik energiyamiz xuddi shunday tez, oson ishlamoqda. Biz Kaspiy dengiz sohilida juda ham katta miqdordagi pullarga, ayollik energiyasiga ochilmoqdamiz. Quyosh bizni qanchalik yoritib turgan bo'lsa, bizni hayotimizga kelayotgan omad, baxt, baraka shunchalik yorqindir. Dengiz havosidan chuqur-chuqur to'yib nafas olamiz. Siz boy millioner xonim bo'lishga bugun tayyorsiz. Bugun siz juda ham katta miqdordagi pullarga, mijozlarga, biznesga siz ochilmoqdasiz. Yana nafas olamiz. To'yib-to'yib toza Kaspiy dengizi sohillarida bugun sizlar bilan bizni 5-chi meditatsiyamiz nihoyasiga yetmoqda. Hozir xayolimizda takrorlaymiz. Men boy va baxtli ayolman. Men afsona ayolman. Men super ayolman. Va qalbimizga qo'yib, qo'limizni o'zimizga minnatdorchilik bildiramiz. Men sendan minnatdorman. Astagina ko'zlarimizni ochamiz. Hammamiz bir-birimizga kulib